Bugun men sizlarga qanaqa qilib chorvoni suvida adashib qolganimni aytib beraman. Xullas, chorvoga keldik, sapga chiqdik, sekin shug'ullanishni boshladik. Boshlanishida bu juda maroqli, juda zo'r mashg'ulotdek ko'rindi ko'zimizga. Mazza qildik, suzdik, gaplashdik, kuldik, musiqa qo'ydik. Xullas, mazza bo'ldi. Keyin men yolg'iz qolganimda o'zimcha tsitadala yetishni boshladim. Endi yolg'iz qolganda nimadir qilish kerak edi-ku. Musiqalar ham qo'ydim. Bitta narsaga e'tibor bermay qolma. Oqim bo'ylab suzib ketayotganimni. Chunki boshlanishida oqimga qarshi azgina suzib ko'rdim. Nazarimda bu unchalik qiyin tuyulmadi menga va hech qisi yo'q, unda oqim bilan pastga qarab suzib ketaveraman dedim. O'rtoqlar. Sap ishlayman o'g'li. Boraman sap. 14 kilometrga ketib qoldim. Bilmasin emasan. Endi qaytish o'ylasam yuragim orqaga qaytib. Yana eng kulgili tarafini aytayin. 14 kilometr ketib qoldim. Yana oqim bilan ketibman. Oqimga qarshi yansizman men. Endi hozir oqimga qarshi 14 kilometr suzish kerak. Mazami? Robinson Crusoe. Lan su trile. 10 kilo tashladim. Xullas, o'rtoqlar, oqimga qarshi 14 kilometr suzishim kerak edi. Chunki jinnilik qilib suzib 14 kilometr bosib qo'yman. 14 kilometr orqaga oqimga qarshi suzishim kerak edi. 7 kilometrdan keyin qo'llarim kuch qolmadi. Charchadim. Короче, oqim qayerga borsa, shu yerda chiqib, keyin taksi paksi qilib boshlab ketib olaman. Xullas. Suv ham tugadi. Voy. Lekin atrof juda go'zal. Qanaqadir yo'l yoki bo'lmasam dachalarni oldiga borib, o'sha yerdan chiqib olaman deb niyat qildim, lekin afsuslanmadim. Shunaqangi zo'r joy topib oldim. Shu joy lokatsiyasi kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu joy suvi juda ham toza ekan, shunda suvga tushsangiz, balular bilan birga cho'milasiz. Lekin men yana kamida 100 tizina tepaga chiqishim kerak edi. Shuning uchun ko'p cho'mila olmadim. Shu bilan mening sarguzashtlarim tamom bo'ldi. Videoyim yoqqan bo'lsa, like qo'yinglar, fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar va albatta obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.